rossiya sanksiyalar va moskvani ushlab turishga qaratilgan boshqa choralarga qaramasdan aqshdagi saylovlarga yana aralashmoqchi bu haqda seshanba kuni mamlakatning federal qidiruv byurosi rahbari kristofer rey ma'lum qildi rossiyaliklar shak shubhasiz maxsus tashabbuslar ishlab chiqib saylovlarga aralashmoqchi dedi rey senat qo'mitasidagi yig'ilishda chorshanba kuni sobiq maxsus prokuror robert Mueller 2016 yildagi rossiyaning prezidentlik saylovlariga aloqasi yuzasidan kongressdagi surishtiruv ishlarida ishtirok etadi senator linsi grening rossiyaga qarshi qilayotgan ishimiz yetarli emasmi degan savoliga rey ha ular to'xtashni istamayapti ushlab tura olmayapmiz deya javob qaytardi